Samovarga bir bor kelmasdan oqibatni uzvorgan oshnam do'stlarini bir tinga ilmay xotin qo'li bo'p qolgan oshnam. Qarzlar olib qaytib bermasdan hammamizni kiydirgan oshnam erta indin qaytaraman deb Rossiyaga survorgan oshnam. Telegramda onlayn turib gruppamizga yozmagan oshnam qaynasidan pullar olguvchi xotin quli bo'p qolgan oshnam. Telegramda onlayn turib gruppamizga yozmagan oshnam qaynasidan pullar olguvchi yo ichkiyov bo'ldingmi oshnam? O hamma bankdan kredit olib meni kafil qilib oshnam. Ana o'zi qora Malibuda yurib meni matsimni sotib yuborgan oshnam. Xotiningdan qo'qishma deb turib, samovarga xotinidan so'rab keladigan oshnam. Telegramda onlayn turib gruppamizga yozmagan oshnam qaynasidan pullar olguvchi yo ichkiyov bo'ldingmi oshnam?